Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Mana bugungi yangi obyektimiz bu. Bu yerda qonun patologini lakni kompressorda sochib xizmatdamiz. Yaltirashlari, blesklari ham mana nihoyatda chiroyli chiqdi. Husanboy ustamız hizmetteler özleri. Bu garaj kısmı bitti. Bana bu farkını yan görüşüyle mümkün. Garajdan taşkı halatı hali sipilgeni yok. Bana oldun kolunu çizge kılıp ukamiz tozalab berib turibdi. Husan o'zlari hovlini to'ridan yana lak sepishi boshlaganlar. Xizmatlar bo'lsa, raqamlarimizni to'ldiramiz. O'chirib tur, usta hormang. Boshlab olibsiz-ku? Nima gapdi, ichmay chatchamas. Mana ustamiz o'zlari lich o'zlari xizmatdalar, lakki boshlilar sepishi. Doq xolasi bu ham garajda ko'rganingiz aka bleski bilan chiroyli bo'lib chiqadi. Xizmatlar bo'lsa raqamimizni qoldiramiz.